Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Hop, yangilik завтрак набор larimiz обзор ni boshladik. Обзор ni boshlashdan oldin eslatib o'tamiz. Videomizga like, videomizga комментария, kanalimizga подписка, telefon raqamlarimiz 97 628 88 08, bemalol aloqaga chiqib ma'lumot olishlaring mumkin. Do'konimiz manzili Qo'qon, Farobiy bozor, 20-do'kon. Xo'p, обзор ni boshlaymiz. Piyolasi ko'rishlari mumkin, juda ham ajoyib, juda ham chiroyli. Firmasi mana, ko'rishlari mumkin. Xo'p, o'chmaydi gullari, bexijolat. Xo'p, piyolasi набор ni ichida 6 dona bo'ladi. Салатница si juda ham ajoyib chiqqan, ko'rishlari mumkin. Juda ham chiroyli завтрак набор imiz. Xo'p, салатница si 2 dona bo'ladi. Kosasini ham ko'rishlari mumkin. Kosasi ham juda ham chiroyli chiqqan. Kosasi 6 dona bo'ladi. Xo'p, yettili tarelkasi ko'rishlari mumkin. Yettili tarelkasi 6 dona bo'ladi. Xo'p, sakkizli tarelkasi ko'rishlari mumkin. Набор ning ichida 6 dona bo'ladi. Xo'p, овальница si 12 li razmerda bo'ladi. Ko'rishlari mumkin. Набор ning ichida 2 dona bo'ladi. Bu 28 talik завтрак набор imizni narxini 680 ming qilib beramiz. Ko'proq olganlarga xudo xohlasa ozgina kami bor. Do'konimizga kelib, sifatiga ishonch hosil qilib, xarid qilishlaringni tavsiya beramiz. Rahmat, sog' salomat bo'linglar, biz bilan bo'lishda davom etinglar.